Alo, assalomu alaykum. Ha, mullaka, yaxshimisiz? Adasi ishda edilar. Ha, etmagandilar. Sinfdoshlar uchrashuvi qachon? Soat nechida? Ha, bo'ldi, bo'ldi, aytib qo'yaman. Xo'p. Adasi yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat. O'zlaring yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi, rahmat. Onasi shu ishdan rosa charchadim. Oyoqlarim zirqirab og'rib turibdi. Shu tuflingizni ham ustaga olib boraman deb olib bormadingiz. A, ko'ryapsan-ku, vaqtim bo'lmayapti-ku. Ma'lum, ovqatga qaray. A, bola qani onasi? Ichkarida. Shodiya, Sarvar. Qalisizlar? Va alaykum assalom. Qizim yaxshimisan? Aleyküm assalam. Toy bola, bor musun? Bahçeye bordinglarmi bugün? Nimani rasmini chizding? Ne yağmur yağayotganini chizdim. Yağmur, vay o'zim asal kızım. Sen çi oğlum? Men bari yağmur chizdim. Ha, malades, malades. Ha, ustozim nechi baho qo'ydi keyin? 5. 5 qo'ydi mi? Vay. A, senga nechi qo'ydi? 1. 1 deysanmi? Demak, bu 5 olgan, to'g'rimi kızım? Yakında velik olamiz. 5 ta 5 bo'lsa velik olamiz. Hop. Esingdan chiqarma, xo'pmi? Qizimga ham chiroyli sovg'alardan olib beraman, xo'pmi qizim? O'zim ona qizim mana. Bolajonlar, ovqat tayyor. Qo'linglarni yuvinglar. Boringlar, qo'llaringizni yuvib kelinglar. Ovqatlanamiz. Boringlar, onang oldiga bor. Adas. Adası, bir ikide haberim var. Biri yaxşı, biri yomon. Tinchlik mi? Qaysi biridan boshlay? Mayli, yaxshidan boshlay. Sinfdoshingiz Tohir aka telefon qildilar. Ertaga sinfdoshlar uchrashuv bor ekan. Borishingizni qattiq tayinladilar. Ey, qo'ysang-chi xotin. Kayfiyatim yo'q-u. Borgandan keyin ancha pulga tushaman. Undan ko'ra oilam bilan, bolalarim bilan uyda maza qilib dam olganim yaxshi emasmi? Ish ish deb charchab ketdingiz. Odamlardan kam joyingiz bormi? Boring. Sinfdoshlaringiz hammasi yaxshi joylarda ishlashadi. Balki sizga ham yaxshi ish taklif qilib qolishar? Ko'ramiz-da. Ikkinchi xabaring nima edi? Yomon xabarim, kommunallardan ancha qarzimiz bor ekan. Issiq suvdan 800 ming. Elektrdan 450 ming. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hozir yuragim ushlab qolaman. Haqiqatdan ham bir sovuq xabar ekanda. Undan ko'ra borib, sinfdoshlarim bilan o'tirib bir yayrab kelganim yaxshimi deyman-da. Sinfdoshlaringiz bilan yayrab, o'ynab keling. Judayam chiroyli o'tirish bo'ldi. Ha, yaxshi chiroyli o'tirish bo'ldi. Voy, hech kim o'tirgisi kelmaydi, qarang. Hasan Husolani aytmaysizmi? Katta biznesmen bo'lib ketishibdi. Katta korxonani direktorman dedimi? Axir bilasizmi, maktabni tugatganimizga ham ancha yil bo'ldi. Diydor shirinda baribir. Voy, gapirmayin, Azizani qarang. Sizdan ko'zini uzmaydi. Vrachman dedimi? Tanimabman men uni boya ko'rib. Voy, hammasi katta kishi bo'lib ketishibdi. Yoshi katta bo'lgandan keyin g'alati bo'lar ekan san deysham. Kecham o'z tilim bormadi sansirashga. Voy. Alisher kelib ko'rishdi. Tanimabman. Farruh desa,
qarab turib hayron bo'lib, "Ey, Alisher, deb borib kutilmasdan keyin. Ana maqtan. Voy, umrlik uzoq bo'lishsin. O'zgarib ketdi hamma bolalar. O'zgaribdi. Har doim shunaqa tez-tez o'tirib, ko'rishib turaylik. Baribir mehr oqibatimiz yo'qolmasin. Mana endi men ham sotdaman. Bir-birimizni topdik. Tez-tez ko'rishib tursak yaxshi bo'lardi. Albatta yaxshi bo'ladi. Agar Charos agar yo'q demasangiz sizni o'zim kuzatib qo'ysam, lekin mashinam yo'q. Taksi bo'lsa ham ketaverarsiz. Taksi bistizmi? Mana avtomashinam bor-ku. Mana mashinamda ketamiz. Farruh, agar xolasiz, baribir yolg'iz ayolman. O'zim yolg'iz yashayman. Xolasiz, suhbatimizni uyda davom ettirishimiz mumkin. Bu xonada uyimni ham ko'rib ketasiz. Mayli, mayli. Bo'ladimi? Mayli, yo'q. Kelishdik. Qani, bo'lmasa ketdik. Bu Farruh. Voy. Farruh, hozir. Chiroyni yoqib oling. Keling. Voy. Keling. Qo'shilib ko'rishmasin deyman-da. Baribir ajrashgan ayol degan nomim bor. Charos. Bilan bora qolay. Ha, Farruh. Endi odam hayajon bosar ekan. Maktab paytida san deb gaplashganmiz, hozir bir savlatli bo'lib odam ha shunaqa hayajonlanib san deyishga tilim bormayapti. Sizni. Endi keldingiz. Yangi uy, yangi ta'mirdan chiqqan. Qo'ldan kelgancha ayol boshim bilan o'zim eplab, sekin, kam ko'stini. Ko'stingiz chiroyli bo'pti, chiroyli. Chiroylimi? Bo'lmasa, uy ko'rish bahonasida bitta qahva ichib ketasiz. Nimada deysiz? Mayli, bahonada bir pas gaplashamiz. Achchiq qahva qilib beraman. Kelishdingmi? Bo'lmasa, qo'lingizni yuvib chiqing, bir minut vaqt bersangiz, mashinada kiyimimni almashtirib chiqaman. Xo'pmi? Mana, qo'l yuvadigan joy bu yerda. Oyog'ingizni yechib bemalol kirishingiz mumkin. Bemalol tortdim men. Hozir chiqaman. Voy. Qo'lingiz yuvdingizmi? Mana sochim. Qalay, ko'ylagim chiroylimi? Ha, chiroyli, chiroyli. Yuring, ko'rib qilib beraman. Charos. Hala be. Bu yillarni o'tishini qarang. Davr o'tishini qarang. Hay, nimasini? Maktab davrida. Birga yurardik, birga o'ynab kulardik. Hali ham o'sha go'zallik, o'sha samimiylik bor ekan ko'z tegmasin. Shunaqami? Ha, shunaqa. Oy, rahmat Farruh aka. Qarang. Vaqt o'tishini qarang-a. Siz ham kichkinagina, shiringina yigit bo'lardingiz. Mani yaxshi ko'rib ketimdan rosa yugurib yurardingiz-a. Hech qaysi bolalarni yonimga yaqinlashtirmasdingiz. Eh, beg'ubor paytlarimiz. Qani? Issiqqina ichib oling. Endi yoshlik-yoshlikda. Shunaqa. Men hadib gapiraverib boshingizni ortib yubormadimmi? Yo'q. Farruh. Men o'zimni hayotimni gapirib berdim. Siz faqatgina oilaliman dedingiz. Uyog'ini ham aytib berasizmi? Nechta farzandingiz bor? Hozirgi kunda nima ish qilasiz? Endi Charos, hozirgi kunda ishsizman. Ikkita farzandim bor, o'g'il qiz. Sizni ko'rib havas qildim, ishlaringiz yaxshi ekan. Xudoga shukr, ishlarim yaxshi. Mana har 6 oy 7 oyda mana shunaqangi uylana olaman. Shahar qoq markazida. Ta'mirlan chiqaraman. Mana ta'mirligim yaqinda tugadi. Siz ham xolisizmi? Xolasiz, o'zimga menejer qilib olaman. Bosh menejer. Voy. Qanaqa bo'lar ekan? Men bu sohani umuman tushunmayman-ku. Ay, tushuntirib qo'yaman o'zim sizga. Mana Turkiya, Dubay, Xitoylarda katta-katta kompaniyalarim bor. To'rtta kompaniyani to'rtta shaharma-shahar yurasiz. Men bilan birga borib kelasiz. O'zim ish o'rgataman. Keyin
O'zingiz, oy, mendan ham yaxshi chuv olasiz. Har 6 oy, 7 oyda siz ham mana shunaqangi shahar markazidan o'zingizni uylaringiz bo'ladi. Kimsan? Farux boy bo'lasiz. Oo, qanday bo'lar ekan endi bu yoqa? Qanday bo'ladi? Yaxshimi? Oling, sovumasdan iching. Rahmat, rahmat. Mana shunaqa. Hazil hazil o'zining yo'liga. Lekin bitta narsani aytsam, ozgina qiynalib qolganmiz. O'ziga yarasha qarzlarim bor. Bir amallab to'lab qutilib olarman. Qarzlarim deysizmi? Qarzmi? Qarzlaringizni uzasiz. Uning uchun oldin ishga kirishingiz kerak. Ishga kiring, men sizga ish o'rgatay. Oyligingizni ham yaxshigina qilib beraman. Farux, axir siz menga begona emassiz-ku. Keyin kunda kunora tushib turadigan pullar ham bo'ladi. Bu yog'ini ham o'rgatib qo'yaman sizga. Yaxshi, yaxshi. Bu biznes ishi mana shunaqa. Men ham bilmasdan o'rganganman, menga ham o'rgatishgan. Endi yonimda bo'lasiz-a? Ha, xudo xolasa. Bo'lmasa ertaga ertalabdan ofisimga kelsangiz ham bo'ladi. Ofisimga kelsangiz, hamkorlar bilan yig'ilishim bor. Yig'ilishim o'tkazib, soat 10 da sizni kutaman. Sizni hamma bilan tanishtirib, ertadanoq sizni ishga olaman. Yaxshi, xursandman. Endi bu ishni bilasiz, o'ziga yarasha ish, mas'uliyatlari bor. Shuning uchun tik oyoqda turib gaplashmaylik. Farux, xuddi begonalarga o'xshaymiz. Mehmonxonaga kirib gaplashaylik, nima dedingiz? Mayli, mayli. Qani, yuring bo'lmasa. Keling. Mana bu mehmonxonam. Qarang. Ta'mirlanishini yaqinda tugatdim. Lekin hamma joyini oq rangda qildim. Men oq rangni yaxshi ko'raman, bilasiz-ku. Chunki ko'ngliz oppoq. Bilasiz-u? O'zim aytib aytdim, oq rangni yaxshi ko'rardim, faqat oq kiyinardim. Esingizdami? Maktabda ham qachon qarasa shu oq ko'ylak kiyib yurardingiz, chiroyli bo'lib. Hali ham esingizda ekan, bizning uyimiz issiqda, Farux. Kostyumingizni olib qo'ysam maylimi? Hali bemalol kirib, gaplashib o'tiramiz. Mayli. Bering menga. Mana. Va atirlaringizni juda ham yaxshi. Ha, aytgancha mebellab buyurtma qilgandim. Kechiktirib, haligi ishimiz bor, biror haftada olib borib beramiz deyishdi. Shuning uchun endi biror hafta mebelsiz yerda ko'rpachada o'tiramiz. Mayli, kelib qolar. Yosh paytimiz ham ko'rpachada o'tirganmiz. Ko'rpachada o'tirganmiz, ko'p to'g'ri. Qani, keling. Tinchlikmi? Nimani xayolini surib qoldingiz? Yo'q, yo'q, o'zim, shunchaki. Shunaqami? Shunaqa. Ha, nima uchun endi? Kelganingizdan beri soatingizga qaraysiz. Agar oshiqligim aytsam kuyib jonu jahon urtar. Yurak bag'rim. Ya qizim, va alaykum assalom. Yaxshimisan? O'g'lim, sen yaxshimisan? Nima gap? Bugun bog'chada quyoncha bo'yadik. Xo'sh. Yana nima bo'ldi? Keyin bugun mevalari ichidagi vitaminini bo'pti, bo'pti. Bor. Bor, o'sha yerda o'ynanglar, bor. Mutfilim ko'r televizorda. Tilim lolu, ko'zim guryon. Yurak. Ha, dasi. O'tirish ham shuncha cho'ziladimi? Tong otib kech bo'lib ketdi-ku. Ko'p gapirmagin. Hech jag'ing tinmaydi dasani. Men erkak kishiman, erkak kishi. Xohlasam boraman, xohlasam kelaman. Bu mening ishim. Xohlasam Parijda ovqatlanaman, xohlasam Moskvada. Tushundingmi? Mayli, ovqat olib kelaymi? Yemayman ovqatingni. Qornim to'q. Xullas, menga qara. Bundan keyin men bilan
o'ylab, o'ylab gapir, xo'pmi? Chunki men boshqa ishga o'tdim. Yo'g'e? Shunaqa? Nima ish adasi? Endi men biznesmenman. Voy, rostdanmi? Ha, shunaqa. Endi ro'zg'orimiz ancha obod bo'ladigan bo'pti-da. Ha, endi sizlar uchun yonib pishib yuribman-da. Ha, demak 10 kunlab, kerak bo'lsa bir oylab safarlarga ketishim ham mumkin. Ha, mayli. Joningiz sog'omon bo'lsin, adasi. Bilasanmi shuni, xotin? O'tgan kuni o'g'limga bitta velik olib bera olmadim. Endi bundan keyin pullarimiz ko'p bo'ladi. O'g'limga ham velik bo'ladi. Kerak bo'lsa sport maktablariga topshiramiz. Xohlagan narsangni muhayyo qilaman, xotin. Voy, rostdanmi, adasi? Kerak bo'lsa Mercedes olamiz. Yo'q. Ha, qani endi borib ishlaring qil. Men biroz bir dam olay endi. Farruh, sizni ko'rganimdan xursandman. Yaqin insonimsiz. Siz bilan hamma narsani bo'lisha olaman. Orada shuncha yil yo'q bo'lib ketganim sababi bilasiz. Uydagilarim bilan Turkiyaga ko'chib ketdik. Ota-onam qo'yarda qo'ymas, uzatishdi. Qiz bola palohvon toshi deyishdi. Tezroq uzatib qutilamiz deyishdi. Turmush o'rtog'im juda ham yaxshi insonlar. Lekin men bilmagan holda boshqa oila qurgan ekanlar. Shuncha yil birga yashayapmiz u. Sevib sevilish degan narsani bilmaman. Sevgi nimaligini sizda tushungandim. Esizdaman. O'sha beg'ubor paytlarimizda sizni sevgan ekanman. Lekin turmush o'rtog'immi? Baribir bir kun mani kelib sevib qolishini shunaqa xohlagandim. Lekin Allohim bizga farzand bermadi. Axir bu mani aybim emas-ku. Charosim. Charosim, yig'lamang. Mana mana suvda ichib oling. Bilasizmi? Boshqa hayotlarida ikkinchi ayollari tug'ib beribdi. Demakki aybmanda. Hayot bunchalar beshafqat bo'lmasa, men farzand ko'rolmas ekanman. Qo'ying, yig'lamang. Hali hammasi oldinda. Mana men yoningizdaman-ku. Bilasizmi, men sizni qattiq yaxshi ko'raman. Maktab davridan beri yuragimda joylashgan yolg'izgina charosim siz edingiz. Maktabni bitkazdim, sovchi qo'ydim. Afsus. Uydagilar berishmadi. Mayli, meni ham taqdirim boshqa ekan. Lekin yillar o'tdi. Mana topdim-ku. Men endi har doim yoningizda bo'laman. Faqat siz ko'z yosh qilmang. Kerak bo'lsa borimdan kechaman. Oilamdan kechaman. Sizga men uylanmoqchiman. Yo'q, Farruh aka. Oila muqaddas. Farzandlaringiz bor. Bilmadim. Nima deyishim men bilmayman. Men sizga va'da beraman. Xudo xolasa men sizni baxtli qilaman. Rahmat.
Farruh. Keling. Mana shu mani kompaniyalarimdan bittasini kichkinagina Dilleritski ofisi bo'ladi. Ha, yaxshi, yaxshi. Lekin Charoz mani xijolat bo'lmanmi? Kecham xijolat bo'lmayman. Sizni birinchi ishingiz, ya'ni birinchi etap mana shu yerdan boshlanadi. Ha, yaxshi. Tushundingizmi? İçkerge kırıp, o genini mansızge korset ama. Hiç hem hayal görülemeyin. Hama iplegenlerse, siz hem albette ipliysiz. Hop, bolada, hop. Gelin Faruk. Mana, mana şu ofisimizi sizge yok adı degen umiddeman. Yaxşı, lekin... Güdeyem kodda, güdeyem kodda. Oşana aitmakçıma da bu, kattayken bu ofisimiz üstüge kompüterlerimize mi köp? Mani joyim qaysi? Sizni joyingizmi? Farruh, siz o'zimni odamimsiz. O'shaning uchun men o'ylab ko'rdim. Bu yordamchi menejerimizning joyi bo'ladi. Mana bu bosh menejer joyi. Demakki, bosh menejerimizda ko'p ishlavardi. Ta'til payti kelib qoldi shekilli. Shunaqa. Qani, bo'lmasa mana shu bosh menejer joyi bugundan boshlab sizniki. Shu yerda ish boshlaysiz. Qanday bo'lar ekan? Yaxshimi? Yaxshi. Kim bilan yozishvas? Yo'q, o'zim shunchaki. SMS'larni yuborib, kim ekan bu guli? A? Tinchlikmi? O'zgarib qoldingiz. Vaqtliroq kelaman degandingiz, kelishlaringiz ham kamayib ketdi. Nega hammasi joyida-ku, Charoz? Ish qilib men siz zerikib qolmayapsizmi? Zerikib qolmayman, nima ham dirdim. Boya ofisga borgandim. Biznes hamkorlarimiz kelayotgan haftaga kelishar ekan. Haligi turkiyalik biznes hamkorlarimizga aytilgan pulni chiqarib yuborishimiz kerak. Keyin bizga ishonish kerak ular ham bilasiz-ku. Biznes ishida katta pul kerak bo'ladi. Boshida biz ham o'zimizni ko'rsatib, katta pul tiksak, ular ham bizga ishonib, ikki barobar ko'prog'ini tikishadi. Bo'ldi, bo'ldi. Men yaqinda do'stimdan qarz olayapman. Lekini bor. Lekin foizi sal kattaroq ekanda. Siz foizini kecham o'ylamayin. Foizini o'ylamasdan ertaga nech pul desa rozi bo'ling. Faqat oling, xo'p, xolasiz. Mana o'zim birga olib boraman sizni. A? Xudo xolasi ertangdan qo'lingizda pul bo'ladi, jonim. Voy. Mana endi kayfiyatim ko'tarildi. Haligi hovli joyingizni ham sotaman degandingiz, nima bo'ldi? Uni kuni kecha odamlar keldi. Ko'rdi, hovlini, u yog'ini ko'rdi, bu yog'ini ko'rdi. Pulini gaplashib oldik. O'ylab ko'rib telefon qilamiz deydi. Ajabmas, ertangdan sotilib ketsa. Bu ham gapmi? Bu gap emas. Farruh, axir turkiyalik hamkorlarimizga aytilgan paytda pulni chiqarib yormasak, ularni ishonchi so'nadi. Bizga bo'lgan ishonch yo'qoladi. Axir siz ular bilan gaplashing. Erta indin qo'liga pul yetib boradi shularni. Erta indin bilan ish bitar ekan. Xolasiz, ertaga mana tadbirkor, qo'lida puli bor. Tanishlarim bor. Shularga ko'rsatib ko'ramizmi? A? Shu ozgina arzonroq bo'lsa ham, shahar markazida joylashgan uyingiz. A? Yaxshigina pulga olishadi. Albatta, yaxshigina pulga ketadi. Ertaga bu ishlarimiz yurishib ketib, hammasi yaxshi bo'lsa, bundan ham katta hovli joylarni olasiz. To'g'rimi? Xudo xolasa, chiroyli to'yla qilamiz o'shatda. Ha, bo'lmasam, ertaga yo'q, xaridorlarni uyingizga olib boraman. Kelishdikmi? Kelishdik. Voy. Bo'ldi. Peshin paytiga chaqirib qo'yaman hamkorlarni. Voy, ofisga kelishsam, keyin sizga yuboraman. Kelishdikmi? Kelishdik. Ajoyib. Shunaqa bo'lsangiz kayfiyatim ham ko'tarilib ketadi, ko'rdingizmi? Go'zalsiz. Ona, ovqat yeymiz. Ovqatim ham pishdi. Yuring. Keyin haligi aytganingizni ham olib qo'yganman. Ozgina ovqatdan oldin-a? Rostda. Qani yuring. Thank you.
hakem şunçalikka borsa, odamlarning gaplari rost bo'lsa, o'z oilasini, farzandlarini boshqa ayolga almashtirsa. Ih, Farruh aka, Farruh aka, nimalar bo'lyapti sizga? Agar ishonmay desam, o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Nahot, nahot bu haqiqat. Okala, mana sizlarga aytgan uyim mana shu xonadan bo'ladi mana. Pishiq g'ishtdan qurilgan uyimiz 6 sotik. Xohlasangiz mana bu yoqda agarotimiz ham bor. Agarotimiz o'zi 4 sotik. Hamma mevalari bor mana. Yeri ham yaxshi. Bo'lmasam bir o'ylab ko'ringlar. Maslahatlashib kelarsizlar. Mayli, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Adas shumadim. Kim ular? Nimaga kelishibdi? Ha, ko'rib turibsan-u. Uy ko'rgani kelishgan. Nimaga uy ko'radi? Ey, axir biznes qurbonlik talab qiladi. Uyni sotuvga qo'ydim. Nimalar deyapsiz? Ey, g'alchamsan san. Vaqtinchalik ukang uyda yashab turasan. Bu uyni sotamiz. Keyinchalik yangi chiroyli uy olib beraman senga. Nimalar deyapsiz? Siz oxirgi paytda umuman tanimay qolyapman. Nima bo'ldi o'zi sizga? Ey, nimalar deyapsan? Yana bir marta tushuntiraman. Ukangni uyda yashab turasan. Hovlimiz eskirdi, sotishimiz kerak. Axir biznesimni boshlashim uchun shu ishlarni qilmasam pul qayerdan olaman? Nimaga tushunmaysan sen? Mani biznesim pul bilan boshlanadi. Shu uyni sotishim kerak. Boshqa meni pulim yo'q, boshqa joydan keladigani yo'q. Ne kunlarga qoldim, ha? Bo'ldi, yig'lama. Uy olib beraman deb turibman o senga. Men uylanyapman. Nima? Uylanyapman deyapman-ku senga. Karmisan? Lekin sizlarni ham tashlab qo'ymayman. Mayli, uylasangiz uylanavering. Ko'chadagi eshitgan gaplarim bejiz emas ekanda. Lekin uyni berib qo'ymayman. Berasan. Berasan. Bu uyman peshona terim bilan olganman. Peshona terim bilan. Yoki bir so'm qo'shganmisan? Qo'shmagan bo'lsam ham haqqim bor. Jufti halolingizman. Farzandlaringizga haqqi bor. Tushingni sug'ay. Mani rejalashtirib qo'ygan ishlarim bor. Tezda uy bo'sha. Bo'shatmayman. O'zingiz bo'shating. Bo'shatasan. Boring o'sha sharlar qiz bilan. O'zingiz bo'shatasiz. Uyi bo'shat duoma senga. Hozir o'zingizga o'xshagan shiringina suvdan quyib beraman. Juda ham iltifotli insonsiz, bilasizmi? Rahmat. Bugun kuningiz qanaqa o'tdi? Bugun kunim notariusda o'tdi. Ha? Shu aytgandim-ku, uyimni sotaman deb. Bugun uyimni sotdim. Bilaman, uyingizni sotganingizni. Haligi sotgan bo'lsangiz, biznes hamkorlarimiz pulni kutib turishibdi. Ishimizni tezlashtirishimiz kerak, bilasiz. Pulni olib keldingizmi? Ha, olib keldim. Hammasini olib keldim. Ha. Bu hammasimi? Ertangdan yana topib kelaman. Ha, mayli. Bu uyni puli barakasini bersin. Azgina bo'lsa ham mayli-da, ishimiz tezlashadi. Biznes hamkorlarimizga hozir olib borib bankdan o'tkazib boraman hisob raqamiga. Keyin ishimiz tezlashib ketadi. Charos. Ha? Bilasizmi? Har kuni eshigimizda odamlar, qarz bergan odamlar ham har kuni kelib pullarini so'rab turibdi. Endi
qo'ni qo'shilni oldida men ham uyalamanda. Ha, albatta. Siz Farruh kecha xavotir olmang. Yaqinda mana biznes loyihamiz boshlanadi deb turibdi. Hoziroq bankga borib, mana shuni biznes hamkorlarimizni hisob raqamiga o'tkazamanu, ishimiz boshlandi deya bering. Pulni olishingiz bilan foiz pullaringizning hammasini qaytarib berasiz. Kerak bo'lsa, qo'shimchasi bilan berasiz. Unda kecha xavotir olmang. İşimiz beş deb bela verin. Xo'pmi? Haligi kechasi yaxshi xuling. Bundan buyog'iga mana biznesimiz boshlanib ketdi. Deb o'ylayvering. Menga ishoning. Ishonaman, ishonaman sizga, ishonaman. Ha, haligi bo'lmasam hozir Farruh ovqatlanmasak-da tezroq borib ish qilaylik. Axir biznes rejani tezroq boshlasak, tezroq qarzlardan qutulib olasiz. Choyimiz ham issiqqin ekan, soviydigan bo'ldi. Men unda bankga bora qoling, nima dedingiz? Men ham birga borsam bo'ladimi? Sizmi? Farruh, men o'zim bora qoling, sizga nima bor? Siz boshqa ishlaringizni qilib turing, telefonlashib siz bilan ko'rishib olamiz. Kechqurun balkim uyda biroz sig'oqat qilib birga o'tiramiz. Nima dedingiz? Xo'p bo'ladi. Bo'lmasam borib ishlarni qiling. Albatta. Mayli bo'lmasa, men bora qoling. Degan odam bo'ldim-a. Ko'z ochib ko'rgan ayolim. O'z farzandlarimdan kechdim. Nahotki ko'zim shunchalar ko'r bo'lgan bo'lsa. Eh. Endi farzandlarim ayolimni yuziga qaysi ko'z bilan qarayman-a? Ko'zim endi ochildi. Qayerdagi bir chayonning so'zlariga kirib uni yuziga ko'ziga, shirin so'ziga uchib o'z hayotimni barbod qildim. Endi qaytib borsam ayolim kechirarmikan meni? Ha, boraman. Baribir boraman. Ayolimdan uzr so'rayman. Tiz cho'kib bo'lsa ham uzr so'rayman. Yo'qotganlarimni boshqatdan tiklayman. Endi uni bir umr baxtli qilaman. Endi ko'zim ochildi. Bolalarimni sog'indim. O'g'limni sog'indim. Ona qizimni sog'indim. O'zimni farzandlarim bag'riga albatta boraman. Noza, men keldim. Bolalar yaxshimi? Yaxshi. Afsus. Kech bo'lsa ham endi tushunib yetdim. Ana u shaytonning urg'ochisi meni aldab ketdi. Xato qildim. Meni kechir. Xomus demgan banda ekanman. Yaltiroq narsalarga uchib,
ko'zim ko'r bo'lib yurgan ekanman. O'zi aslida men boy badavlat inson bo'lgan ekanman. Sizlarsiz eng kambag'al bir faqir inson bo'lib qoldim. Hamma yo'qotganlarimizni endi boshqatdan tiklaymiz. Faqat yonimda sen bo'lsang bo'ldi. Atasi, qo'ying. Bizni juda ko'p ko'chada sarson qildingiz. Boshim aylanib qolganini bilmay qoldim. Ki, hamma narsani boshidan boshlaydik.